Koreyskiyni tozasi sotuvda, aka uka parvozlar, Ulug'bek kanali muxlislari. Yo'lligi. Garrakash, tanakash. Ozgincha bekor chiqganman. Urushgan videosi Telegramimda. Qo'yinchi bugun. Zo'r jo'ja, sotuvda jo'ja. Ba'zilar aytadi, tozasi sotilmaydi. Ha, nima qilamiz biz sotmasdan? Olib o'tiramizmi? Hamma tozalarni sotamizda. Necha yuvilmagan xiralarni ham sotamiz uni. Aka ukalar, buni sotdik, shirik hamtanalarini, законный hammasi urushyapti. Bu ham turishini qarang, buni вообще qaltirayapti ekan-u deyishgandi u kuni. Endi sovuqdi shu kuni. Buni endi qaltiragan yo'q xo'roz. Xo'roz, joning sog' bo'lsin degan xo'roz. Bugun yana urushtiramiz aka, bugun ertami aka. O'sha videosida qoniqmay turgan bo'lsa parvozlar, boshqatdan urushtirib beraman. Omma вообще dahshat. Tanaga ham uradi, girra ham soladi. Xo'roz, joning sog' bo'lsin degan xo'roz. Ha, o'g'il bola. Bitta hamtanasini Tojikistonga berdik, bittasini Qoraqalpog'istonga berdik. Yana bittasini qayerga berdik, birajon? Ha? Qo'qonlik братишка lar olib ketdi yana bittasi. Yana bittasinchi? To'rttasini sotdik xullas.